Xatoyim? Eng katta xato. Xo'p. Nima deydi? Oddiy sizlarga topshirganim bittasi bo'lsa. Yana qanaqa xato bo'lishi mumkin? Endi biznesda har xil tavakkalchiliklar bo'lib xatolar bo'ladi. Bu biznesda xato qilsangiz ham sizga tajriba o'rnida o'tadi. Tajriba bo'ladi. Umuman agar xato deb qaraydigan bo'lsak, o'sha abituriyentlik paytimda Malayziyada o'qib kelgan bir bola bor edi. Shu Singapurga ham 3000 dollaring ketadi, Malayziyaga ham 3000 dollaring ketadi. Keyin Malayziyaga topshir deganda shu e'tibor bermaganimda. Chunki ota-onamga yana tirishib bo'lsa ham yengib chiqishim mumkin edi chet elga ketish haqida. Lekin o'shanda uni gapiga hisobga olmasdan shu Singapurni tanlab, shu yerda qolganman. Diplomatiyadan ko'ra Singapurga kirganimga minnatdor bo'lganman-da. Chunki diplomatiyaga kirganimda bunaqa darajada fikrlaydigan inson bo'lmas edim. Demak, xato deb qaraydigan bo'lsak, demak, agar siz hozir oddiy insga topshiradigan bo'lsangiz, shuncha gapdan keyin meni xatoimni qilgan bo'lasiz. Ya'ni men diplomatiyaga 3 yil abituriyent bo'lib tayyorlanib kira olmay, keyin fikrimni o'zgartirganman. Siz hozir ana shu fikrni oldingizga tashladim. Tushundingizmi?